أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر بارچنگزگه الله نين مرحمت و آفیت بسن بعضلرن كوز خرالش بكتده بو سحر كوز حسد تأثير ده هم بولده ayniqsa sehr eskirgan sari ko'zni xiralashtirib yuboradi. Bu hollarda meditsinaga murojaat qilinsa, hech qanday kamchilik aniqlanmaydi, ammo ko'rish sust bo'lib boraveradi. Shunday hollarda har namozdan so'ng Qof surasining 22-oyatini 7 marotaba o'qisa, tezdan ko'z tiniqlasha boshlaydi. Oyat budur. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ Biz senin pardangni ochdik va bugun ko'zing o'tkirdir. Hatto jismoniy kasallik bilan xiralashgan ko'z sohibi ham buni o'qib yursa, ko'zi shifo topishi ta'kidlanadi. Sog'lom kishi doim namozdan so'ng bir marotabadan o'qib yursa, ko'rlikdan va xiralashishdan saqlanadi inshaalloh taolo. Marhamat oyat va uning kirilchasi pastdagi birinchi silkiga qo'yilgan. Ha, aytganday, bizga tashlanib turli ig'volar qilayotganlar vahobiylar. Bizni vatanparvarlikka, mazhabimizga jalb qilayotganimiz, ularning aqidalarini ochib berganlarimiz yoqmayapti. Kimni ular ikkilantirgan bo'lsa, pastdagi ikkinchi silkada ular haqida ma'lumot bor. Kim shirkda o'zingiz hukm chiqaring.